Hammaga salom. Bugungi videoni boshlashdan avval videoda internet sekinligi sababli qotishlar bo'lishi mumkin. Shuni ogohlantirib qo'ymoqchi edim. Yana videodagi modlar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimizga o'tib yuklab olishingiz mumkin. Agar ссылка kerak bo'lsa, kommentariyda qoldiramiz. Hammaga e'tiboringiz uchun rahmat. Ana endi videoni boshladik. Eh, mana bitta mashinani, ana bizani mashinamizni oxirigacha kuchaydi, do'stlar. Bu bizani bu avtosalon, ya'ni avtosalon emas, короче, avtoustaxonamiz. Mana bitta bu avtobus bizaniki emas, do'stlar. Bu bitta odam so'rayotgandi o'zi, anchadan beri olib borganimiz yo'q hali qimillashini. Zavodda qoldirib ketishibdi buni ham. Ключ imizni olib qo'yay. Xo'sh, kimdir telefon qilibdimi? Ha, avtobusda olib borib berishimiz kerak ekan. Avtobusnimi? Voy, нормальный. Oylik olarkanmiz. Ha, yo'q. Ketdi. Anaqa nima deydi? Bu yerda hozir Yangi yilni nishonlashyapti-da. Ha. Yangi yil nishonlashayotganiga tez-tez olib bormasak, o'sha odamlar ketishi kerak shaharga qaytib. Ha, o'zini shahriga do'stlar, totib turadi, garajni quplab keting. Bo'ldi, garaj quplanyapti. Kutib tur, hozir chiqaman. Bu yonida joy bormi o'tiradigan? Qara, Yo'q o'tib ekan. o'tirib ol. Bo'pti. Hozir. Men o'tirolmayapman. O'tirdingmi? Hozir ko'ramiz bu yerda. Negadir o'tirib bo'lmayapti. O'tirishni ham o'rgating endi. Nima deysan? Endi o'tirishni ham o'rgating. Mayli, sen unda buni olib borib ber. Men Jigulida boraman, avtobusda. O'tirolmayapman. Hozir. Kutib tur, ey. Vey. Vey, kutib tur. Nima? Kutib turmaysanmi? Kela qol. Hozir. Oppa, turib qoldimki. Jiguli. Vo. Garaj yopib olaysan, o'sha yerda kutib tur, men hozir yetib olishim bilan haydashni boshlaymiz. Orqa balonni turib qoldi. Ketdi. Ketdi. Давай, hayda. Mana bitta avariya bo'ptimi? Aa. Biza kelishimizga tayyor qilib qo'yishdi. Ish qilib biza kelishimizga bo'lsa. Narsa брат turgan ekanlar egasi. Yo, to'xta, egasi bu yerdalar, ey. Bu yoqqa olib kel, men Jiguli qo'ygan tushirgan tarafimga. Qayerdalar? Bu yoqqa hozir. Egasi. Bu yoqqa, men hozir turgan joyimga qo'yasan hozir. Egasini kutamiz, telefon qilib. Kel, mana shu qo'y, ha. Mana shu qo'y. Bo'ldi, egasi telefon qilib yuborasiz, chiqadilar, брат. Давай. Ya, assalomu alaykum, брат, chiqdingizmi? Mana avtobusingiz tayyor. Ha? Ha, 80 ming gaplashganmiz, bro. 80 dollarga. 80 ming dollarga. Pulni berasizmi? Bering, брат. Hozir. O'lkalarni kuttirlaring. U ana berdilar, брат. U ana. Rahmat, rahmat. U Bo'ldi, oldim. Ketdi. Jiguliga o't. To'xta, mana mashina kimniki ekan? Ha, mayli, Bilmayman. Salkayroq kelib bilib ketarmiz. Ketdi. Bitta o'tir mashinaga. Ha, balkim bizaga заказ tushar. Chunki biz ancha-muncha taniqli joylardanmiz. Ha, birov yo'qolib qoldilar. U avtobus ichida o'tirgandirlar, bo'lib ketdi. Ehtiyot ehtiyot bo'l. Odam urib ketardi. Ha. Ey, to'xtat. To'xtat, shu Jiguli men hozir so'rayman. Qarabdi, nomer yozib qo'yilgan ekan, telefon nomeri mana bitta mana. Telefon, bu emas. Mana bitta telefon nomeri yozilgan ekan. Takrasana yangi. Telefon qilib ko'rgan? Ay, yo'q, to'xta, men hozir Hozir ha, bo'ldi, давай, telefon qil. Alo, assalomu alaykum, брат. Borishar, ustamiz-yu. Брат. Ustamiz Ha, mana edi. bitta ko'k Jiguli sizniki emasmi? Ustamiz Avariya edi. bo'pti. Ustamiz edi. Deydi biza o'shanga kerak bo'lib qol, nima deydi, ishingiz bo'lsa agar biza qilib beramiz. Ba, bo'shmiz-da hozir. Necha pulga gaplashasiz, брат? Nima, qancha deysiz? Necha pul? Biza, ha, necha pulga tuzatamiz? Necha pul? 1000 dollar qilur. Aka, $100 bera qoling mayli. $1000. Yo, aka, bo'lishi. Mayli, $100ga. $100 juda pachoq bo'lyotibdi, $1000 so'ra. Aka, buni ishi ko'pda, ichi motoriga ham o'tib ketgan o'shanga. Mayli, $1000 bera qoling. Qilib beramiz. Motorlargacha o'tib ketgan ekan, hozir tekshirdim men. Ana ochyapman. Ana motorlargacha pachoqlanib akkumulyatoriga o'tib ketgan ekan, brat. O'zimiz от души qilib beramiz, mayli. $200-400larni berasiz, 400 berasiz, mayli. Surib turaman daraxtlarni man. 400ga mayli. Bo'ldi, hop, brat, 400ga. Bo'ldi, aka, rozi bo'ling. Gaplashdim 400ga, $400ga. Haydaylikchi, yurarmikan? Haydab ko'r. Faqat mana bu joylar pachoq bo'pti-yu. Yurmayapti, evakuator chaqirishimiz kerak ekan. Bo'pti unda. Ketdi. Ey, yurmayapti. Bo'pti, biz unda. Itar mashina. Itar. Voy! Orqani dabdala qolsan. Itardiga itarib olamizmi? Bro, siz o'tiring, men itarib yuboraman. Itarib qo'yaman. To'xtang, bro, to'xtab turing. Uni akkumulyatori dabdala bo'lib, motor dabdala bo'lib ketdi, to'g'rimi? Ha? Kutib turing, bro. O, mashinani salkam tuzatib qo'ydim, ballonchiklarni olinglar do'stlar. Voltlarni ham voltlarni taqib, Akbar shoh ham kelyaptilar o'sha. Uy, ehtiyotroq bo'lib haydang. Brat, ehtiyotroq. Men bu mashinaga motorchani olib keldim. Zavatini o'chiring, brat. Brat, zavatini o'chiring, buni sakrayapti-yu. Amazatorni yomon qo'yibsiz lekin, brat. Ha, xullas, men motorni oldim. $800 ga oldim. $800? Ha, $2000 bizning xizmat. Bo'pti, bro, siz anaqa qiling, mashina parkovkaga qo'ying, men hozir buni to'g'rilayman. Hozir menimcha mashina tuzaldi deb hisoblasa ham bo'ladi. Hamma yon kuruch yotibdi. Yemadi. Ana. Qani? Bo'ldimi, tayyormi? Menimcha oldin yopib boring, kapotni yopib boring. Hozir. Va, kapot. Yuryapti. Bo'ldi. Hozir tekshirib ko'ramiz sinov testi. Sekinroq o'tiring, bro. To'xta, meni nomard. Orqaga o'tiring, oldiga o'tiraman. Tezbetlarcha oldingizga bosib kirdim. To'g'ri hayda. Hop. To'g'ri hayda. Va to'g'ri hayda dedim. Ketamman, qo'rqmang, brat. Bo'ldi, zapasga to'xtat. Ko'nglim ayniyapti. Bitta ana qo'nish kerak. Sal ertaroq o'tish kerak bu joylardan. Eplab haydashni ham bilmaysan. Brat, men siz hozir kimni kamsitayotganingizni bilasizmi? Pravasi yo'q odamni. Bro, o'zingizni ham prava yo'q lekin. Sendan yaxshiroq haydayman. To'g'ri, nu, baribir. Va, Akbar, o'zing rulga o'tira qol. Men o'tirgim kelmay qoldi bundan keyin. Qani, ketdi. Sekinroq. O'tdi, dabdala qilding. Bos. Basharam o'tlarga tiqildi. Voy, oynadan o't kirib ketdi. Voy, portlaydi odam. Mashinani qirib tashlading-ku. Endi bepul kraska bizdan bo'ldi. To'xtat. Ko'rdingmi? Ko'rdim. Bittada. Bo'pti, mashinani bo'yashimiz kerak. Kraskani nima qilaylik? Mashinani bizga bo'yaymiz endi. Qirib tashlading-ku. Qayerdadir? Sal orqaroq yurg'izish kerak ekan. Yurg'iz. Bo'la qol, краска qayerda edi? Ey, ey, xullas, краска demaymiz, hech kim hech nimani bilmaydi. Xo'p, bo'pti, qara, Akbar, bu mashina bitta, kechqurun bo'lyapti уже, uyga ketdi unda. Uyimizni hali hech kim ko'rmagan, Akbar. Ey. Uyimizni hali hech kim ko'rmagan, Akbar. Na, yur uyga. Bugungi kun yetadi. To'g'ri. Darvozani yopib olsam ketdi, mashinani ol. Ye, mana bu ochiq qolib ketibdi. Ha, mashinada ketamiz, esimda ham yo'q. Qoch. Olib chiqaman hozir. To'g'ri olib chiq. Shu mashinadan вообще mani mashinam turib turyapti. Tay deyman mana bu. Bro, o'tiring. O'tir. Shu mashina. O'tir. Tash, eplab Tay deyman mana. Ishonmaysanmi, chiroq qurmasdan haydashimga? O'tir, ana eshik ochib beraman. A, ochilmas ekan. Tayyormisan? Hayda. F5 haydayman man. Agar hayda olsam. Men har doim F5 siz haydaganman. Ey, juda ishongilarim kelmayapti shunga. Parkovka tarafdan o'tamiz. Bu safar urib yubormaslikka harakat qilaman. Yomg'ir ham yog'ib yubordi-yu. Tez. I. O, ana, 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 manda. Teklash kerak bu yerda. O, ana. Hop. McDonald's bo'lsa, uy, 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 ozgina qoldi lekin. Qayda o'lib ketamiz. To'xta, upaga qayerda edi? O'ntaman dedi. G'ali. Kechqurun bo'ldi, uxlab yuborish kerak, tez-tez uyga borib. Ha, mana shu yerda parkovkaga qo'yib qo'yamiz mashinani. Qo'lni buzib yubormagin. Bo'pti, parkovkani hacham o'zing eplarsan. Ha, eplolmaydi dema, nimanga ishonadi? A few moments later. Voh, Xudoga shukr, tugatdik parkovkani. Ketdik, Eshikni o'zim ochib amalladi. beraman senga, do'stim. Ey, Biroq eshigini topma menga. Bu yoqni ochsa bu yoq yopiladigan. Voy, charchab ketdim, nima balo hamma yoq ochiq yotibdi. Sandiqda ham hech narsa yo'q. Dam olaman birpas. Ovqat ham qolmabdi. Bo'pti, Bo'pti, bo'pti. Hammaga xayr, hammaga xayr. Akbar Shoh, sizga ham xayr. Ay, to'xta, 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 oxirida reklama qilib yuboramiz. So'z navbatini Akbar Shohga beramiz. Gapiring. Xullas, agar bizani mashina mod yoqqan bo'lsa, uni Telegram kanaliga, Shoh Mine Uz Telegram kanalimizga tashlaymiz. Kimga yoqqan bo'lsa, kirib sketch qilib olishinglar mumkin. Mazza Silka qilib. описание kommentariyada bo'ladi. Mazza Telegram qilib kanaliga o'ynashingiz qo'yib mumkin. obuna bo'lishni unutmanglar. Yana ochiq chat ham bor, ochib qo'yganmiz fikr mulohazalar uchun. To'ppa-to'g'ri bizga gapirib yozishingiz uchun. Keyin yana bitta anaqa bor bizda. Короче, qayerda edi? Bu mashina modi haydayotganingizda ayniqsa ehtiyot bo'linglar. Buni video davomida Ayniqsa internetinglar past bo'lsa. Ha, video davomida ko'rib olgan bo'lsanglar kerak. Keyin meni YouTube kanalimga o'tib qo'ysanglar, bundan qiziq videolar ham bor. To'ppa-to'g'ri, u Obuna bo'lib, kanalning like bosing. silkasini ham kommentariyada qoldiramiz. Bo'pti do'stlar. Hammaga rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga xayr. Video tugadi. Pulimni cho'z. Reklama qilib bo'ldim seni. Cho'z.